Assalomu alaykum azizlar. Demak, sizlar bilan geometriya darslarimizni boshlaymiz. Demak, sizlar bilan birgalikda geometriyani o'rganamiz. Geometriya matematikaning bir bo'limlaridan biri bo'lib, yerdagi umuman shakllarni, fazodagi shakllarni o'rganamiz sizlar bilan. Demak, geometriya yunoncha geo yer, metriya o'lchayman degan ma'nolarni anglatadi. Geometriya ikki bo'limdan iborat. Birinchisi planimetriya, ikkinchisi stenometriya. Planimetriya lotincha planum, tekislik, metriya o'lchayman degan ma'noni bildiradi. Ya'ni tekislikdagi jismlarni o'lchayman degan ma'noni anglatadi. Tekislikdagi jismlar deganda biz ikki o'lchamli jismlarni tushunamiz. Ya'ni atrofimizda tekislikdagi, masalan, nuqta, to'rtburchak, kvadrat, siz maktab darsligidan ma'lum bo'lgan, o'rgangan shakllarni, tekislikdagi shakllarni o'rganamiz. Xo'p, stenometriya bu stereos, fazo, metriya o'lchayman degan ma'noni anglatadi. Ya'ni fazodagi jismlarni o'lchayman degan ma'nolarni anglatadi. Bu yerda biz ko'rishimiz mumkin, yozib qo'yganmiz. Endi fazoviy shakllar deganda biz uch o'lchamli shakllarni tushunamiz. Ya'ni parallelepiped, umuman vagonlarni tushunishimiz mumkin. Poyezd vagonlar, uylar, shunga o'xshaydigan geometrik shakllar, prizma, barchasini hajmini, yuzasini umuman olganda fazoviy uch o'lchamli shakllarni stenometriya bo'limida biz sizlar bilan o'rganamiz. Xo'p, hozircha demak geometriya, stenometriya, planimetriya haqida tushunchalarga ega bo'lib oldik. Biz geometriyani unda birinchi qismini o'rganishda sizlar bilan boshlaymiz. Bu planimetriya qismi. Planimetriyada umuman tekislikdagi jismlarni o'rganamiz deb aytdik. Sizlar bilan tekislik o'zi nima? Tekislik tushunchasiga, tekislikka qanaqa ta'rif berishimiz mumkin? Misol uchun, mana shu stolning yuzasi, tep-tekis yuzini ko'rib turibsizlar. Demak, mana shunaqa cheksiz tekislikni, cheksiz maydonni egallagan mana shunaqa stol yuzasini biz tekislik deb tasavvur qilishimiz mumkin. Yana ba'zi ustozlarimiz tekislikka inson oyog'i bilan yurishi mumkin bo'lgan cheksiz maydonni tasavvur qilish kerak va o'sha maydonni biz tekislik deb atashimiz mumkin ham deyishadi. Demak, tekislik qisqacha mana shunaqa ta'rif berishimiz mumkin. Tekislikdagi jismlar bu qaysi jismlar? Umuman geometriyani planimetriya bo'limida, ya'ni tekislikdagi jismlar bo'limida biz nimalarni o'rganamiz? Demak, sodda va kirish qismida biz nuqta haqida gaplashamiz sizlar bilan. Demak, nuqta bu tekislikdagi nuqta yoki umuman nuqta deb geometriyani planimetriya bo'limida o'rganiladigan shakl, ya'ni tekislikdagi nuqta bu ta'rifsiz o'lchamga ega bo'lmagan shakl. Demak, nuqtani biz ta'rifsiz qabul qilishimiz mumkin, chunki u o'lchamga ega emas bu nuqta. Nuqtani lotin tilidagi bosh harflar bilan belgilaymiz nuqtalarni. Demak, mana shunaqa A nuqta deyishimiz mumkin. Misol uchun nuqtani yana bu yoqdan tekislikda yana bir boshqa nuqtani olaylik. Bu nuqtani ham biz B deb belgilashimiz mumkin, lekin bu boshqa nuqta bo'ladi, chunki nuqtani ko'chirishimiz mumkin emas. Nuqta demak o'lchamga ega bo'lmagan ta'rifsiz geometrik shakl. A va B nuqtani ko'rib turibsizlar. Demak, ular lotin tilidagi bosh harflar bilan belgilanar ekan. Endi bu nuqtani tushunib olgan bo'lsak, ikkinchi yana o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalardan tekislikda cheksiz nuqtalarni tasavvur qilaylik. Tekislikdagi cheksiz nuqtalar. Ularni birlashtirsak to'g'ri chiziq hosil bo'lar ekan. Demak, geometriyada to'g'ri chiziq tushunchasi cheksiz nuqtalardan iborat shakl ekan. To'g'ri chiziq ikki tomonga ham cheksiz davom etadi, chunki cheksiz nuqtalarni tutashtirishdan hosil bo'lgan geometrik shakl bo'lganligi uchun. Demak, to'g'ri chiziq tushunchasini ham tushunib oldik. Shunisi, endi ikkita nuqtani bitta to'g'ri chiziq orqali birlashtiradigan bo'lsak, bu kesmani hosil qiladi. Ya'ni ikkita tomoni chegaralangan geometrik shakl desak bo'ladi. Ikkita tomoni chegaralangan to'g'ri chiziq bu kesma deb atalar ekan. Mana shunaqa tushunishimiz mumkin. Va bizda yana geometrik shakllardan biri nur. Bitta boshlanishi mavjud, oxiri mavjud emas. Ya'ni boshlanish nuqtasi mavjud, oxir nuqtasi mavjud bo'lmagan to'g'ri chiziq bu nur deb atalar ekan. Demak, biz sizlar bilan nuqta, to'g'ri chiziq, kesma, nur haqida ta'rif berib, ular nima ekanligini, qanaqa geometrik shakllar ekanligini tushunib oldik. Endi yana boshqa geometrik tushunchalarga o'tamiz. Misol uchun, geometriyada, planimetriya qismida biz yana nimalarni o'rganishimiz mumkin? Geometriyada biz duch kelamiz teorema so'ziga. Teorema so'ziga duch kelamiz. Teorema so'zi, umuman o'zi teorema nima desa, isbot talab qiladigan fikr, hukm degan ma'nolarni tushunsak bo'ladi. Isbot talab qiladi. Demak, teorema isbot talab qiladigan fikr. Misol uchun men to'rtburchakning yuzi uni balandligi va eniga ko'paytmasiga teng desam, buni isbotlashimiz kerak bo'lar ekan. Bu teorema deb atalar ekan. Misol uchun, yoki uchburchakning yuzi uni balandligini
o'zi tushgan asosni ko'paytmasini yarmiga teng desam, bular isbot talab qiladi. Bu teorema deb ataladi. Teoremaga misol bo'ladi. Hali bu haqda chuqurroq va yaxshiroq o'rganamiz keyingi darslarda. Biz bittadan murakkablashtirmaymiz. Demak, teorema so'zi kelib qoladigan bo'lsa, isbot talab qiladigan fikr. Qisqacha mana shuni tushunishimiz kerak. Keyin aksioma bor. Aksioma so'zi bor. Bu isbot talab qilmaydigan fikr. Bu isbot talab qilmaydi. Isbot talab etilmaydi. Ya'ni isbot talab etilmaydi deb qo'ysam yaxshiroq. Isbot talab qilinmaydigan fikr. Demak, bu aksioma deb ataladi. Aksioma haqida, misol uchun, hali yana o'rganaveramiz. Misol uchun, aksiomada jismni xossasi o'sha isbot talab qilmaydi. Hali buni chuqurroq o'rganamiz. Misol uchun, beskritsiya degan tushuncha bor geometriyada. Beskritsiya burchakda teng ikkiga bo'linadi. Uning xossasi shu. Bu aksioma deyiladi. Buni nimaga bunaqa degan fikrlar savol berishimiz xato. Keyin gipoteza degan tushuncha bor. Gipoteza. Demak, gipoteza degan tushuncha bor. Geometriyada yana bu so'z bor. Gipoteza bu hali isbotlanmagan. Hali isbotlanmagan fikr desak to'g'ri bo'ladi yoki bu hali isbotlanmagan deganda biz nimani tushunishimiz kerak? Demak, mana matematika tarixida ham shunaqa bir masalalar bor, tarixiy masalalar bor. Misol uchun, o'sha masalalar haligacha javobi kutilmoqda, ya'ni isboti kutilmoqda. Ikkita tenglik beriladi, bir tomonda misol, ikkinchi tomonda javob beriladi. Bu tenglamani ishlaydigan bo'lsak, mana shu javob chiqadi deyilgan gipoteza berib ketilgan, lekin hali u isbot qilinmagan. Mana shunaqa tushunchalar bor, ular gipoteza deyiladi. Geometriyada ham shunaqa tushunchalar bor. Misol uchun, qanaqa gipoteza desa, biz yashayotgan olamda ikkita parallel to'g'ri chizib hayotda uchramaydi, real hayotda uchramaydi deydi. Hali buni isboti ham nimasi ham topilmagan. Bular gipoteza, lekin fikr, shunaqa fikr. Demak, hali bu haqda sizlar bilan yuqorida chuqurroq, murakkabroq qilib gaplashamiz, batafsilroq qilib. Biz hozir birinchi kirish darsimizda o'zi geometriya nimani o'rganar ekan, mana shakllarni, atrofimizda o'rab turgan olamdagi o'lchamga ega bo'lgan jismlarni o'lchamlarini o'rganayotganmiz. Planimetriya, stanometriyadan iborat ekan, to'g'ri chiziq, kesma, nur nima deb ataladi, nuqta nima ekan, mana teorema, aksioma, gipoteza degan geometrik tushunchalar aslida nimani anglatar ekan, shular bilan qisqacha gaplashib ketyapmiz sizlar bilan. Sodda narsa, geometriya juda ham oson, juda ham qiziq. Hali buni ko'rib chiqamiz sizlar bilan birgalikda, har bir mavzusini, masalalarni birga yechib, sodda qilib o'rganib olamiz inshaalloh. Demak, geometriyada keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan tushuncha bu burchak tushunchasi ekan. Burchak degani nima degani? Bitta nuqtadan chiquvchi ikki nurga burchak deb ataladi yoki burchakni tashkil qiladi. Misol uchun, O nuqtadan chiquvchi ikkita nur burchakni tashkil qilar ekan. Misol uchun, mana shu shaklimiz burchakni ma'noni anglatar ekan. A, B nurlarimiz burchakni anglatar ekan. Bitta nuqtadan chiquvchi ikki nur. Demak, burchakda alfa deb qaraydigan bo'lsak, burchakni o'lchov birligi gradusda o'lchar ekanmiz. Burchakning o'lchov birligi demak gradusda. Alfa 360 gradusdan kichkina va 0 dan katta oraliqda bo'ladi. Bu 360 gradus nimani anglatadi? Bitta burchagimizning eng maksimal qiymati 360 gradus, eng minimali esa 0 gradusdan katta, 0 dan katta bo'lishi kerak bo'ladi. Chunki burchak bo'lishi uchun 0 dan katta bo'lishi kerak. Xuddiki mana bunaqa o'xshaydi. Bitta nur bo'lsa, ikkinchi nur ustma-ust tushgan holatda 0 da turibdi. Keyin u sekinlik bilan kattalashishni boshladi. Misol uchun 1 gradus, keyin mana 3 gradusga o'tdi. Mana shunaqa qilib burchakni tashkil qiladi. Mana shu nuqtadan, demak biz mana shunaqa cho'p chiqarib, mana shu oxirgi nuqtagacha kelishimiz bu tekislikda burchakda 360 gradus maksimal qiymatga 0 dan 360 gradusgacha erishishini tushuntirar ekan. Demak, burchagimizning maksimal qiymati 360, minimali 0 dan katta bo'lishi kerak bo'ladi. Endi burchagimiz ham ikki turga bo'lib o'rgansak, birinchisi botiq burchaklar. Botiq burchak degani nima degani? Botiq burchagimiz ko'rinishi mana shunaqa nur bo'ladiganimiz, uni tashqi tomonini tushunishimiz kerak bo'ladi. Bu botiq burchagimiz alfa deydigan bo'lsak, alfa 0 dan katta va 180 gradusdan katta va 360 gradusdan kichik yoki teng oralig'ida bo'ladi. Ya'ni 360 gradusdan bo'la oladi yoki undan kichkina va 180 gradusdan katta bo'lgan burchaklar. Misol uchun 271 gradusda botiq burchak deyishimiz mumkin. Ikkinchisi qavariq burchaklar. Qavariq burchaklar. O'z fizikada ham darsda mana qavariq va botiq shakllar bor. Xo'p, qavariq burchak degani nima degan? Qavariq burchaklarimiz bu mana shunaqa alfa deydigan bo'lsak, alfamiz 0 dan katta va 180 gradusdan kichik yoki teng bo'lgan burchaklarga qavariq burchaklar deb ataladi. Demak, qavariq burchaklarimiz 180 gradus va 0 oralig'idagi burchaklar. Qavariq burchaklarimizni o'zini ham turli qismlarga ajratib olishimiz mumkin. Misol uchun, alfamiz 90 gradusdan katta bo'lsa, bu o'tmas ekan.
o'tmas burchak bo'lar ekan. 90 gradusdan katta, bir seksiyondan kichik yoki teng bo'lsa, demak o'tmas burchaklar bo'lar ekan. Bu ko'rinishi qanaqa bo'ladi? Misol uchun bunday holatda esa, mana ko'rinishi, misol uchun o'tmas burchaklar uchburchagimiz mana bunaqa bo'ladi. Mana alfa. 90 gradusdan katta va 180 dan kichkina. E'tibor qilganimizda shaklimiz ham o'tmasroq. Ya'ni uchli emas, qirrali emas, o'tmasroq. Endi bu keyingi nimamiz, qavariqni keyingi nimamiz, burchagimiz ko'ramiz. U 90 gradusga teng bo'lgan burchagimiz. Ya'ni to'g'ri burchak deb ataladi. Ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi. Ya'ni bitta ustun, uyda ustunni ham tushunishimiz mumkin. Mana misol uchun men planshetni ruchkasini parta stolimga nisbatan qo'yapman. To'g'ri tekis turibdi. 90 gradus. Ya'ni to'g'ri burchak deb atalar ekan. Keyingisi alfamiz 90 gradusdan kichkina bo'lgan burchaklar. 90 dan kichkina bo'lgan burchaklar. Bular qaysisi? Bu o'tkir burchaklar. Misol uchun pichoqni qirrasini tushunishimiz mumkin. Pichoqni bilasizlar? Pichoqni misol uchun biz pichoq o'tkir, juda ham o'tkir. Nima uchun o'tkir yoki o'tkir jismlar deb ataymiz. Ularning burchak uchlari 90 gradusdan kichkina bo'lganligi uchun ular xavfli. Shuning uchun o'tkir burchak deyishimiz mumkin ekan. 90 gradusdan kichkina bo'lsa, demak o'tkir burchakli burchaklar ekan. 90 va 0 orasida bo'lsa. Va yana bir burchagimiz bor. Bu yoyiq burchak deb ataladi. Yoyiq burchak deb ataymiz. U 180 gradusga teng qiymati mana shu holatda. Ya'ni men bu burchakda ko'pincha quyosh botishiga o'xshataman. Ya'ni yoyiq burchak mana shu ko'rinishda bo'ladi. Mana bu alfa. Demak, u maksimal yoyiladi. Mana bu masalan mana partaga nisbatan mana partani tekslisa, qo'lingga nisbatan mana o'tkir burchak, to'g'ri burchak, mana o'tmas burchaklar va tep-tekis yoyilsa bu yoyiq burchak bo'ladi. Qiymati esa 180 gradusga teng bo'lar ekan. O'zi burchak tushunchasi nima ekan? Bitta nuqtadan chiquvchi ikkita nur burchakni tashkil qiladi. Mana shu narsani tushunishimiz mumkin. Demak, burchak o'lchov birliklari gradusda o'lchanar ekan. Tekisligida burchak tushunchasi mana shulardan iborat edi, azizlar. Demak, birinchi darsimiz qisqacha geometriyaga kirish darsi va geometriyada qisqacha ta'riflar edi. Demak, keyingi darslarimizda sizlar bilan geometriyaga oid masalalar yechishda va amaliyot qismiga o'tamiz, azizlar.